Marhamat, Jamshiddagi dezinfeksionniy tunnel bo'yicha loyihangizni taqdim etsangiz. İnovasyon dezinfeksiyon tuneli bizim zamanımızda. Hop. Nima uchun zarurligi, narxlari va moliyalashtirish. Tez aytib o'tamiz. 5 daqiqa yetarli bo'ladi. Hop. Nima uchun kerak? Virusli bu mana bu kiyimlarda qolishi mumkin. Sir emas, kiyimda, qo'lda, tanada qolishi mumkin. Yoki bironta sumkada ishlab ketish sumkalarida qolishi mumkin. Demak, o'sha joylarda, demak, ba'zi bir ommaviy joylarga borasiz, supermarketlar, vokzallar, bozorlar, o'sha joylarda o'sha joydagi tadbirkorlarga qiziq bu narsa. Dezinfeksion tunnel qo'yishadi. Bu demak, buni hozir majburiy qilmoqda bu ham. Demak, bu o'sha xlor o'zini bir o'zini xlorga o'xshagan narsasi bor. O'shani sepadi, virusni oldini olishda 80-90% yordam beradi. Hop, ko'rinishi demak, mana bunday. Odamni bizning qulayliklarimiz demak, bu kechqurun hozir demak ikki xil versiyada ishlaydi. Birinchisi kechki, ikkinchisi kunduzgi. Kechkida ham misol uchun uch xil suv yetkazadi. Misol uchun demak o'tayotganda, sepayotganda odamga odatiy holda sanitarlar va kunduzgi kuni mana ko'rib turibsiz, yonboshda hozir sal kattaroq qilganmiz, chunki talab bo'ldiki anaqa reklamni narsada yopishtirish uchun. Hop, narxi 420 dollar atrofida. Biz uni bir nechta supermarketlarda qo'yib ko'rganmiz. Zakazlar ham bor. Demak, buni kengaytirishni biz maqsad qilganmiz. Hop, demak, to'rtta purkagacha bo'ladi. Odamni qo'lingiz purkaydi va eng asosiysi bizaniki, masalan, boshqa analoglardan farqi ko'rdik, mana bu mayda ko'pchilik 1 million, 9 million, 10 milliongacha sotib olganlarini ko'rdik. Ular shamol o'chib ketdi, juda katta qo'yilgan, tunnel qo'yilgan, bizaniki prosta gate o'xshaydi. Bu sal endiroq qilganmiz, hozir dizayn juda chiroyli chiqqan. Keyin odam sanaydi bu, masalan, nechta odam kirganini sanaydi. Bitta odamga o'rtacha 10 so'mdanmi xarajat ketadi har bitta sepgan uchun. Juda kam. Hop. İşte demek barcha turdagi bozor aytib o'tganimdek, demak, vokzalda, hozirma o'rimgohlar o'sha joylarga qo'yiladi. Xo'p, mana misolda, demak, biz makroga qo'yganmiz, Farg'ona deyapti, supermarketga qo'yganmiz, bitta bank bizaga zakaz bergan, faqat elektronikasini ham sotamiz biz. Qolgan o'zlar qo'yishi mumkin. Demak, odam kursa sepadigan elektronikasini ham sotamiz, uni kursa ko'radi-da odamni. Keyin kirgandan sepa boshlaydi. Keyin chiqqanda yana to'xtaydi. Keyin sanaydi odam. Misol uchun nechta odamiz. U sizga aytib turadi-da уже demak, bochkada qolmayotgan. 200 litrlik bochka bor, anchaga yetadi. Misol uchun demak, u 3000 tami odamga yetadi bir anaqasi. Hop, shu komanda a'zolarimiz boya aytib o'tgandik. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar demak, savollar bo'lsa, bemalol komanda a'zolarimiz boya bir tanishtirgandim, o'zimcha shart emas. Da, nech pulda sotmoqchisizlar? 4 million atrofida voy aytgandim. Tan narxi qancha taxminan tushyapti? Bu 4 million. Tan narxi 3 million atrofida bo'ladi. Qancha pul mablag' kerak? Bizaga asosan zakaz kerak bizaga ko'proq. Masalan, hozir bir 5-6 ta o'rnatdik. Ko'proq zakaz kerak, ko'proq mana bu reklamaga pul tikish kerak edi. Odam agar sponsor bo'ladigan bo'lsa, bir reklama qilib berib, aylantirib, ko'proq zakaz topib berish kerak edi. Keyin o'sha bilan ishlaymiz keyin. Investorlar zakaz bermaydi-ku, investorlar pul beradi. Masalan, pulini oldini 70% beradi. Tushundim. Xo'p, bizaga reklamaga pul kerak bo'l. GDT'da 5000 dollar desak, 5000 dollar desak. 5000 dollarga nechta ishlab chiqarasiz? Hozir bu sharoitda. Bizlar bir
demek $200 tam $300'dan sorusayım. Enfas 3000. 20 metreçe de işlep çıkaramız. 20 metreçe işlep çıkaramız. Az yine pul kalırdı. Onu reklamı getiremiz. Kendisinde öyleymiş ki bura ayıga kalmasından pulunu çıkar veremiz. Şimdi bu nesanın misal için bazı bazarda işletken konkurentiyle kop, doğru mu? Da, bor. Ular da lekin sal noqulayliklar bor. Pastyan sif turadi, keyin mujda full qoradi, shunaqa bo'ladi. Odam sanamaydi. A, ular narxi nechta? Bir xil arzon. Samarqandda ko'rdimmi? 6 million atrofida. Men qizil nomli, qizil o'xshaydi. Demak, ularniki ham arzonroq, ham funksionalligimiz bo'yicha yaxshiroq. Da da. Endi arzon deb hammasi arzon deya olmayman. 3 millionliklari ham bor ekan. Lekin juda anaqa. 4 ta temir qo'yganda 4 ta shlang juda qo'p qoldi o'g'li. Jitkisini qatta oladi. Sotib seriyozni joylab qo'yadi, mana katta-katta supermarketlar dizayni ham tabi. Jitkisini sepadigan jitkis qanaqa jitkis ketdi? Da da. Jitkisda xlor va tabletkachalar bo'ladi. Şu tablet keçeden bittası, bitta tablet keçesi demek 3000 sum mu oturadı? Bu sağlıkka zarar vermez mi? Yok yok, sağlıkka zarar vermez. Koz getiyse ki? Xlor, xlor. Koz getiyse ki, koz getiyse. Yok, xlor bulan de, xlor. Misal için, koz yüz açıp kırmış su, koz yüzün ot getesi. Kimlerde, kimlerde bitta dezinfeksiyonları bol. Hıdiyem, adam bir... Şuna kadar az kuma, hem de kurdum bittası kırıp, bitti opa kirib to'xtab aylanib tumildir deb o'sha dush qilib. Ko'zlarini ochib, amna qilib shampunni beraymiz deb xola sizga tumilib olasiz. Bu zarari bor ko'rdi. Shuning men o'qiganlar joyimdan bildimki, shu bitta joyda o'qidim, shu uning o'zi teriga endi xlor bor ham bu kimikat, bu zarari bor bab. Tushundim, sizga tushundim, to'g'ri, to'g'ri. Endi aytganda, demak xlor de, oddiy xlor ko'zga qanaqa? Xuddi shuni. Xlorni oddiy tabletkachalar bo'ladi, filtrlaradi. Tushunarli, tushunarli. Prosta virusni o'ldirish uchun, kiyimda turgan virusni o'ldirish uchun ko'zga, tanaga tegsa hech narsa qilmaydi. Ko'zga ko'p kirmaydi-ku ba'zida. To'g'rimi? Endi bularni kimlarga sotasiz? Faqat supermarketlargami, kichkinagina do'konchilar olmaydi, to'g'rimi? Olmaydi, olmaydi. Endi bu aytdim-ku, buni kattaroq bizneslarga sotish kerak. Masalan, biz 3 ta supermarketga sotganmiz, bankka sotganmiz. Buni banklar olishi mumkin, supermarketlar olishi mumkin. Mana bu hozir katta korxona zavodlar olishi mumkin. Da, katta korxona zavodlar olishi mumkin. Hozir men oromgohlar olyapman, chorvoq, bir shunga o'xshagan dam olish maskanlar ishga tushsa olishi mumkin. Turistik joylar olishi mumkin. Demak, vokzallar olishi mumkin. O'sha joylarga endi bizani anaqa bir naqamiz yo'q, shu sponsor bo'lsa o'ylaymanki, masalan, shu tanishlari bor sponsorlar bo'lsa, o'shalarga taklif qilsa deb o'ylayman, yaxshiroq ketadi deb o'ylayman. Ishlab chiqarish joyi qayerda joylashgan? Bizlab yurish, bizani komandamiz a'zolarida 3tasi elektronchik turli viloyatlardan, turli viloyatlarda ishlab chiqarishimiz mumkin. Farg'onada, Xorazmda, Navoiyda ishlab chiqara olamiz. Toshkentda ham, Toshkentga ham dastlab qilib beramiz, muammo emas. Tushunarli. Menda boshqa savol yo'q. Bu ham anaqasi g'oyiz, bu ham qiziq. Bitta komment qo'shib o'tmoqchiman. Do'stlarga va gapingiz bo'ldimi o'zi? Bitta komment qo'shib o'tmoqchiman. Karantin cho'ziladi. Men anaqa qilmasman, o'zimni anamdan tajribam masu. Bu ko'p anaqalarni eshitib aytaman. Karantin cho'ziladi. Bunaqa tajribalar kerak. Butun dunyo to'xtamaguncha, misol uchun turistiklik jihatlarini ochganda ham baribir xavfi bo'ladi. Chetdan o'zimizning yurtdoshlarimiz keladi. Bu misol uchun bir to'xtab, bir chiqib, bir to'xtab, bir chiqib cho'ziladi. Kamida 2021 yil oxirigacha. O'shaning uchun o'ylaymanki, bunaqa choralar hozircha bilinmasligi mumkin, keyin buni choralarni ko'rib qo'ygan odamda albatta o'z natijasini beradi. Demak, o'z biznesini yuritaveradi, misol uchun. Tushunarli. Kerak bo'lsa, konkurentlaringiz bo'yicha ma'lumotlarni yig'ib, kimlar qayerda bor, nech puldan sotishyapti degan ma'lumotni yig'ib bera olasizmi? Statistikamda-da. Tushunarli. Bo'lmasam alohida gaplashamiz, demak. Bu ham anaqasi qiziq, to'g'ri aytasiz, hali beribam karantin tugagani bilan baribir bu aktual narsa bo'lib qoladi baribir. Shu, men hozir butun dunyoda
Da, butun dünyada aytmoqchiman, 2022 yildan anaqasi ko'zlang. 2020 yildan to'liq ta'sir qiladi degan. Masalan, vaksina chiqqan taqdirda. O'zingiz bu anu shlangingiz suv sepadigan joyingiz oddiy mikroklimatdan anaqasimi? Va suvi anaqa qilib sepadi, sprey deydi. Yo'q, suv emas. Anu plastmassas. Oddiy mikroklimatlarnikidanmi? Maxsus o'zining anaqasi bor, shu sepadigan pulkra o'n dastur bilan boshqaramiz biz. Xohlasa bo'q qilib sepib beramiz. Faqat bo'q tushib sal bo'q bo'lib turar, odam o'tib ketadi, ustida qoladi. Nam. Xohlasa sal uni klient bilan biz talqashni 3 xil 4 xil yema qilganmiz. Sal sepib, sesal namiqroq sepadigan va quruqroq sepadigan va o'shanaqa qilib moslashtirsa bu programmada boshqaramiz biz hammasini. Tushunarli. Rahmat Jamshid aka. Allohga hamd, siz bilan aloqaga chiqamiz. Aha, katta rahmat. Hay, salomat bo'ling. Rahmat. Sağ bo'ling.